Dahshat. Kadirovning Zelenskiyni o'ldirish uchun yuborgan guruhi yo'q qilindi. Assalomu alaykum qadrli muxlis. Ushbu xabardan boshqalar ham xabardor bo'lishini istasangiz, video ostida bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyni yo'q qilish uchun kelgan chechen harbiylari yo'q qilindi. Bu haqda Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibi Aleksey Danilov ma'lum qildi. Prezidentimizni yo'q qilish bo'yicha bevosita Kadirovchilar tomonidan amalga oshirilishi kerak bo'lgan maxsus operatsiya bugun bizga to'liq ma'lum. Aytishim mumkinki, biz bugungi kunda bu qonli urushda qatnashishni xohlamaymiz. Federal xavfsizlik xizmati vakillaridan ma'lumot oldik. Buning sharofati bilan aytishim mumkinki, prezidentimizni yo'q qilish uchun maxsus yuborilgan Kadirovning 50 ta guruhi yo'q qilindi, degan Danilov. U shuningdek, Qodirov guruhi ikki guruhga bo'linganini ham qo'shimcha qilgan. Biz ularni kuzatdik. Bir guruh Gastamelda qurshab olindi. Boshqa guruh hozir aytaylik nishonda, degan Danilov.